xarid qildingiz, lekin aynan o'sha turni sal vaqt o'tgandan keyin arzonroqqa ko'rdingiz. Demak, sizni turagentingiz aldab sizdan yaxshigina pul ishlagan deyishga shoshilmaydi. Chunki bunday holatlar turizmda uchrab turadi va bu absolut normal holat hisoblanadi. Hattoki siz sayohat rejalashtirgan sana turistik sezonga to'g'ri kelsa ham, ba'zi holatlarda qisqa muddatlarga yoki qaysidir ayrim sanalarga turizmga nisbatan, sayohatga nisbatan talab tushgani sabab turoperatorlar, aviakompaniya yoki mehmonxonalar aksiya yoki skidkalar e'lon qilib turadi. Mana shu sababdan siz qanchadir vaqt o'tib, siz o'zingiz xarid qilgan turni arzonroqqa uchratib qolishingiz mumkin. Lekin bu degani oldindan tur bron qilish, oldindan tur xarid qilish xato degani emas. Bu har doim ham bo'lmaydi, ba'zi holatlarda uchrab turishi mumkin. Lekin siz sezon paytida, ayniqsa yozgi mavsumda faqat va faqat oldindan tur bron qilganingizdagina yutasiz. Va bu ayniqsa iyun oyining boshi hamda avgust oyining oxiridagi sanalarga tegishli. Bunga sabab iyunda hamma ta'tilga chiqqandan birdaniga sayohatga borishni xohlaydi. Undan tashqari yoz davomida sayohatga bora olmaganlar ulgurib qolish uchun avgust oyining oxiriga o'z sayohatini rejalashtiradi. Qo'shimchasiga 1-sentyabr mustaqillik bayramida ko'pchilik ish ta'tiliga chiqadi va mana shu sabab aynan shu sanalarga o'z sayohatini rejalashtiradi. Shunday ekan, mana shu sanalarga sayohat rejalashtirgan bo'lsangiz, hoziroq aloqaga chiqing va yaxshi takliflarda turlarni bron qilishga ulgurib qoling.